Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum omad shou televizionining ashabli muxlislari. Omonmisiz, bormisiz? Meni yurtim telekanalda siz kutgan, siz sevgan omad shou televizionining yangi soni 292-chi ko'rsatuvni birgalikda boshlaymiz. Kamina Botirxon Imomxo'jayev xizmatingizda azizlar. Va yaqinlashib kelayotgan daqiqalar mobaynida ko'tarin kayfiyat shu bilan birga 3 nafar yurtdoshimizni omadlarini sinaymiz. Mana shu sahnada katta bellashuv bo'ladi. Agar 3 ishtirokchimiz o'yin orqali Tracker avtomobilini qo'lga kiritishmasa, unda dastur so'ngida 3 ishtirokchini maydonga taklif qilamiz. Maxsus chempionat bo'ladi. Xullas, ko'ringlar, kuzatinglar, zavqlaninglar. Omad tilaymiz hammaga. Mana shu yerlarga kelish nasib etsin. Omad shou televizionidan yana yangilik. Endi bu yoqiga Omad shou televizionida ishtirok etishingiz uchun birinchi aniqlanadigan ishtirokchimiz 2 ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlanadi. 2 ishtirokchimiz 10 ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlanadi. Va 3 ishtirokchimiz hafta mobaynida 50 ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlanadi. Omad shou televizionining barcha yurtdoshlarimizga omadli kelsin. Bemalol SMS jo'natishda davom eting. Omad shou televizionida siz uyda o'tirib ham Tracker g'olibi bo'lishingiz mumkin. Buning uchun har 2 haftada o'tkazadigan aksiyamizda faol ishtirok etishingiz zarur. Oldingi dasturlarimizda aksiyada 400 ko'p SMS jo'natganlarni qabul qilardik. Endi bu yoqiga har 2 hafta 200 ko'p SMS jo'natsangiz bo'ladi. Demak, aksiya sanalarini e'lon qilamiz. 17 iyundan 30 iyun sanasiga qadar 200 ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida yagona g'olib aniqlanadi va g'olibimizga navbatdagi Tracker avtomobilini sovg'a qilamiz. Nasib etsa, keyingi ko'rsatuvimizda Omad shou televizionida bir emas, 2 Tracker o'z egasini topadi. Omad shou televizionida yangi aksiyamizni sanalarini ham e'lon qilamiz. 1 iyul sanasidan 14 iyul sanasiga qadar 200 ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida yana o'zaro bellashuv va bitta g'olib aniqlanadi. G'olibimizga yana Omad shou televizionidan Tracker avtomobili. Aksiyalarimizda faol ishtirok eting, SMS-larni bosib-bosib jo'nating, omad shouga ishoning, omadga ishoning. G'oliblarga havas qiling, shundagina mana shu sahnaga tashrif buyurishingiz mumkin. Aziz teletomoshabin do'stlar, Omad shou televizionini faqat mening yurtim telekanalda, boshqa telekanallarda, boshqa ijtimoiy tarmoqlarda, Instagram, Facebook, YouTube kanallarda bizga tegishli bo'lmagan har xil Omad shou onlayn degan o'yinlar chiqqan. Bizga tegishli emas. Bizni dastur faqat MyFive kanalda, mening yurtim telekanalda. Agarda Omad shouga tegishli bo'lgan qanaqadir savol bo'lsa, birinchi qo'ng'iroq qilib, savolga javob olib, keyin birorta bir ishni amalga oshiringlar. 69 kodi bilan 226 77 77 raqamiga qo'ng'iroq qiling va o'zingizga tegishli barcha savollarga to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Homiylar haqida ma'lumot e'lon qilamiz azizlar. Omad shou televizionining bosh homiysi LC savdo belgisi. Olqishlaringiz. LC savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan mahsulotlar bilan sizlarni tanishtiramiz. Yoz mavsumida mazza qilib hammaga tavsiya qilamiz. LC salqin choylari har xil tamda. LC Machito har xil tamda, har xil mazada. Va LC dan mayda va yirik turdagi sharbatlar, LC dan qand olot mahsulotlari, shirinliklar, pechenyelar, konfetlar, har xil turdagi shirinliklarimiz. LC suxariklari bolajonlarimiz uchun va LC saqichlari, undan tashqari uy bekalarimiz uchun LC kriyush kukullari. LC Jesco savdo belgisi mahsulotlari bilan tanishtiramiz. Jesco mineral gazlangan gazsiz. Jesco'dan mayda va yirik turdagi sharbatlar. Jesco energiya ta'mli ichimliklari. Jesco'dan 50 gramdan 200 gramgacha bo'lgan har xil turdagi vaflilar, qandolat mahsulotlari va Jesco savdo belgisidan tez tayyorlanadigan lapshalar. Mahsulotlarimizni deyarli hammasida
bittadan stiker bo'lsa ham, bitta stiker orqali ikkita SMS jo'natish imkoniyati bor. Azizlar, sizlarni ko'p kutturmasdan sahna ortida katta hayajonda turgan ishtirokchilarni birin-ketin mana shu sahnamizga taklif qilamiz, ularga omad tilaymiz. Demak, birinchi ishtirokchimiz Tulyakova Muqaddasxon, Surxondaryo sho'rchi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli omochoq muxlislari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Muqaddasxon, xush kelibsiz. Qadamlaringizga qasanot. O'z haqingizda gapiring, ma'lumot e'lon qiling. Men Tulyakova Muqaddas, Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanidan. Mehnat faoliyatim ko'p yillardan beri bankda faoliyat yuritganman. Yaqinda yangi ishga o'tgandim. Sho'rchi tumani inson ijtimoiy xizmatlar markaziga yangi ish menga omad keltirdi. Anchadan beri muxlissizlar. 3 yildan beri muxlismiz. Tanigan bo'lsangiz, 288-chi o'yinda xo'jayinim kelib damaz yutib ketgandi. Nima? Bugun yana keldinglar. Albatta. Endi bugun diyat treker. Oho, qarsinglar. Demak, to'rtta ko'rsatib oldim kelgansizlar. Albatta. Ha, pocham shu yerdami? Shu yerda. 1 daqiqa taklif qilamiz. Qarsinglar bo'lsin, keling. Azizlar, demak, qahramonimiz to'rtta ko'rsatib oldim, tasdiq berib damas o'tgan ekanlar. O'z tanishtiring. Surxondaryo viloyati Sho'rchidanmi? Sho'rchidan-da. Damas yutgan. Damas ismiz Chariy Baxtiyor. Ya Baxtiyor aka. Treker chiqmadi o'sha kuni. Qani, o'tgan safar mana siz chiqdingiz, to'rtta ko'rsatib oldim. Endi yangamga nasib. Nima qilasizlar, xotin? Bosa-bosda. A? Bosa-bos. O'sha ko'rsatuvda treker qaysi viloyatga ketdi? Svet opa. Xorazm. Ha, Svet opa Xorazmga olib ketdilar. Barabandan tushdi. Barabandan. To'g'rimi? Sizga damas tushdi. Damas, Muzrobodlikka damas. Ya qoyil. Damas turibdi bu uyda. Turibdi. Hozir bildimi sho'rchi? Ha. Hozir yana sizlarning uydan chiqqaniga nima deyishdi? Bu Botirxon bir qarindosh bo'lsa kerak. Ha, shunday. Ha? Shunaqa deyishdimi? Shunday deyapti. Tanish bilish. Shunday, ha. Botir akaga nechta pul berib kelding deyapti. Yo, mana qaranglar, men shaxsan menga ham qiziqdi. Qaynatam ham o'ynayapti 5 yildan beri, hali qurt ham chiqmadi. Bir oy ichida er-xotin chiqib kelyapti-da, odamga alam qilar ekan-da. To'xtanglar, so'raylik, qanaqa chiqib qolsinlar, nima qilsinlar? Nima qilsa bo'ladi? Faqat ishonish kerak-da. Tashlash kerak. Oxirgi hafta nechta jo'natdinglar? 70 ta. 70 ta. 70 ta. Siz jo'natganingizda 70 ta bo'yam. Unda ham 70 ta edi. 70 ta. Familiya nima? Chariy Baxtiyor. Choriyev, yangammi kichi? To'lakova. Bo'ldi, alistiramiz. Sizlarni bir oila omad bilan oilasi qo'yamiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Kuzatib qo'yamiz. Yangi keling. Mana qara, bitta savol. Siz bularni yo'ldan urdingizmi yoki bular siz yo'ldan urdilarmi? Kim o'rgatdi o'zi bu omad shouga? A? Gapiringchi. Yo'q, xo'jayinim har safar bozorga chiqqanda ko'p-ko'p olib keladi. Uyimiz yonida bog'cha bor. Bog'chaga bolajonlarga tarqatamiz. Kechqurun bolalar o'ynashga chiqadi. Bolalarga beramiz. Nima stiker bilan bermaysizlar? A? Nega? Men qarang. Er-xotin. Omad shouga esingiz jo'natishdan boshqa ish ham qilasizlar? A? Farzandlar, bola tarbiyasi, bola chaqa bormi? Sho'rchini hamma tanib bo'lgandir sizlarni, ha? Mashhur bo'lib ketdinglarmi? Qarsinglar, omad, omad. Keling. Bosing. Ana. Hafta mobaynida ikkitadan ko'pisini jo'natgan yurtdoshlar orasida g'olib aniqlanadi. Demak, g'olibimizda telefon raqamlarini e'lon qilamiz. Qaray, tanishmasmi, bobo sho'rchi emasmi? Odam qo'rqib qoldi. Telefon qilsak bilamiz. Hozir qo'ng'iroq qilaylikchi. 99 kodi bilan 545 82 19 qarsinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Omad shou tele o'yini meni yurdim telekanaldan Botirxon Imomxo'jayev bo'laman. Rahmat. Keling, o'zingizni tanishtiring, ismingiz? To'za, Davlat Bolatova. Qayerdan? Qoraqalpog'iston, Beruniy.
Qoraqalpog'iston Beruniy juda ham yaxshi. Nechta SMS jo'natdingiz? 10 ko'p qarang. 10 ko'p. Yaxshi. Ha. Sizni g'olib deb e'lon qilamiz, baholasi kelasi dushanba kutamiz. Xo'p. Mana bu qarsaklar sizga. Rahmat. Demak, Qoraqalpog'iston Beruniydan ishtirokchi aniqlandi. Juda ham xursandmiz. Tabriklaymiz, qarsaklar. Pochtani ko'rdik. Yana kimlar keldi? Qaynonam kelgan. Qaynonam duolari bilan mana omad shouga chiqib turibmiz. Farzandlarim kelgan, singlim kelgan. Ya, assalomu alaykum. Alaykum. Yana keldingizmi? Ha, yana keldim. Ha, yana boshqa kimmi? Yo'q, yo'q. Tuzumisiz? Xudoga shukr. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Nima deyapti qo'shningizlar? Qo'shnilarmi? Tamom bo'lgandir. Ye, so'ramang, duv-duv gap, shu'rchida, shu Navoiy mahallasida turamiz, hamma so'raydi. Hamma kim rasmga tushyaptimi siz bilan? Ha, bizni quchoqlab uyib yotdi bizga, yo'qsin, yo'qsin deb. Qadaq kelishyapti bular. Yo'q, shu to'satdan 10-ta jinati mana shu omadga erishib turibmiz, hamma hayron. Ishonmaydi, biz yana omadga ketyapmiz desak. Endi nima dedingiz? Trekker olib kelamiz dedingizmi? Ha, nasib bo'lsa trekkerga keldik. Endi ulim Damas olib boruvdi, kelinim endi trekkerga borsin. Kelishib olishadi er xotin. Ha, ha, kelishgan. Ha, bular kim edilar? Bu kishilar. O'tgan safar ham bor edilar? Ha, bor edi. Keluvdingizmi o'tgan safar ham? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Qodirxon, Imomxo'jayev. Nima? Qodirxon. Botirxon, uzr. Ya, qoya. Mana o'rtoqlar. Qarang. Serialni kuchini ko'rdinglarmi? Serial ko'rib, orada omad shou ko'rib, Botirxonni Qodirxon, Qodirxonni Botirxon ko'rdilar. Uzr. Voy. Umrimni birinchi marta 5 yildan beri efirdamiz. Bular bor-ku hozir. Orada mana shu My Five da Qodirxon degan serial bor-ku. O'shanga adashtiryaptilar-da. Qodirxon, Botirxon. Yaxshi. Assalomu alaykum. Uzr, Botir. Siz o'zgardi, onam. Botirxon, Imomxo'jayev. Yo, Nodirxon. Nemalo, nima desiz bo'ladi? Sizga mumkin. Allohim tanjoningiz sog' qilsin. Shu manshetdagi o'tirgan yigitlarimizni hammasini omadini bersin. Kasbkoriga baraka bergan bo'lsin. Ko'rsatuvni qayerda ko'rasiz? Omad shuni. Meni yurtimda ko'rasizmi? Meni yurtimda ko'raman. Yo'q, ijtimoiy tarmoqda ko'raman. Yo'q. Qodirxonni qayerda ko'rasiz? Uni uncha ko'rmayman. Aytdim, Qodirxon kim Botirxon? To'xtab turing, qaysi biri mashhur hozir? Botirxonmi, Qodirxonmi? Botirxon omad shouda. Yashay. Bir ajoyib mana qadrdonlaringiz, jigarlaringiz qarang. Oldi qatorda chiroyli bo'lib o'tirishibdi. Duolar qilishdi, Xudo xolisi bugun zo'r yutuqni nasib etsin. Omad tilaymiz. Olqishlaymiz azizlar. Kuzatib qo'yamiz. Xush kelibsiz. Navbatdagi ishtirokchini sahnaga taklif qilamiz. Saparmat O'rinboyev, Toshkent Angren. Marhamat. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Assalomu alaykum. Saparmatdagi yaxshimisiz? Sog'lomlaringiz yaxshimi? Mana bo'lar ekan-ku. Demak, Toshkent viloyati Angren shahrida. Angrenda qayerda? Navgarzan mahallasi. Taxminan qayerda turibdi? Ohangaron dambasining tepasida. Borib yurishdi. O'n qo'lda. Yo, qoyil. O'sha perevalga qarab ketayotganda o'n qo'lda. O'n qo'lda. Bo'ldi. Kasbingiz nima? Pensioner haz nafaqa. Ana. Anchadan beri muxlissiz. 5 yil bo'ldi. Mana bular ekanmi chiqsa? Bular ekan. Nuqul Toshkentliklar chiqmaydi, Angrenliklar chiqmaydi deyishadi. Mana, qarsanglar, tabriklaymiz. Mashina bormi? Bor. Nima? Moskvich. Qizilmi? Sariq. Sariq. Yuradimi? Yuradim. Bu nimanga berib yuborasiz? Bo'ldi. Bitta men qo'shib qilaman. Bo'ldi. Sariq Moskvich. Bo'ldi. Anchadan beri muxlis ekansiz. Oxirgi hafta nechta jo'natdingiz? 72 ta jo'natdim. Mana. Demak, siz 50 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlandingiz. Qo'ng'iroq qildim, taklif qildim, ishonmadingiz. Bildimi butun qishloq? Bildi. Kutishyaptimi? Hammasi. Nimani? Trekkerdik. Voy! Bo'ldi. Keling. Hafta mobaylida 10 ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida g'olib aniqlanadi. Bo'lsin. Yo'q bo'lsa? Yashang.
Demak, azizlar, diqqatimizni yana monitorga qaratamiz. E'lon qilaman. 88 kodi bilan 847 66 56 qarsi edi. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Omad shunda, Botirxonmi? Ne, Botirxon ya sizni ham. Ko'radigan bormi kuni? Ha, mana bor ekanu. Xo'p, qayerdansiz? Men Surxondaryo oblasi Denov tumanidanman. Surxondaryo, Denov, ismingiz kim? Abdumurod. Nechta jo'natdingiz? Men 60 ta jo'natdim. Xudo xolisa dushanba ko'rishamiz, xo'p? Dushanba kunimi? Ha. Mayli, mayli, rahmat. Qarsizlar. Rahmat. Surxondaryodan, Denovdan ishtirokchi aniqlandi. Juda ham xursandmiz, chin dildan tabriklaymiz. Olqishlaringiz azizlar. Bundan oldin kim chiqdi bildingizmi? Mana hozir Surxondaryo, Denov chiqdi. Bundan oldin kim chiqdi bildingizmi? Qoraqalpog'iston, Beruniy. Endi uchinchisini bilmaymiz. Qani, kimni keldi Angrendan? Bolalarning onasi. Aha. Qaynog'am. Aha. Bojam. O, qudalarim. Bojam kelibdi. Singillar. Bojam kelibdi, bojam. Kuyovlar. Assalomu alaykum. Yanga, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? To'y qilmadinglarmi yaqinda? Jizkola qo'ymadinglar? Qanaqa kelib qoldilar, cholingiz? 5 yildan beri Jonatan bilan keldilar. 5 yildan beri urush qilaman deydi. Bu ishlarni qilmay o'chirmaydi. Ha. Urushmadim. Yo'q, yo'q aytgansiz. Zab bo'ldim. Adasi chiqmaysiz baribir yig'ishtirdim. Yordam berdim. To'g'risini aytding. Ha. Yordam berdingiz. Yordam berdim. Ana. 5 yildan beri Jonatardilar. Mana. Rost ekanmi? Rost ekan. Bildimi? O'sinlaringiz? Ha, o'sinlar. Odob bo'lgandir anchasi. Ha, bilmasam. Ular to'y tepada. Ush uzoqdilar tamom bo'ladi-da birinchi. Nechta farzand? 2ta o'g'il, 2ta kelinim, 3ta nabiram bor. Ana, baxtlimisiz? Baxtliman. Omadlimisiz? Albatta. Mana qarang, qaraqa. Shunday qilib mana sahnaga turishlarini qarang, yigitingizni. Bular kimlar? Akam bo'ladi, men. Men akam. Siz akingiz. Yaxshi ham singlingizni bergan ekansiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Mana bugun bizi kuyovimiz bo'ladi bu yoq. Safarmat. Siz ham o'ynayapsizmi yo'qmi? To'g'risini ayting. Oldin o'ynaganmiz, chiqmagan ekan, tashab qo'ydik. Mana noto'g'ri-da, mana tashab qo'yishdi noto'g'ri. Oxirigacha olib borish kerak. Alloh nasib. Endi o'ynayman. Kuyovmutdi-yu. Hozir mana yurtimizda yoz mavsumi. Yoz mavsumi degani bu to'y mavsumi degani. Alloh. To'y qilasizlarmi, bormi? Angrenda to'ylar. Yo'lini aytaman. Borasizlar, o'pti olib kelasizlar, stikerlarni o'chirib, to'yxonaga chochasizlar, bo'ldi. Kim bu? Tug'ilgan kunlarimi? Kecha. Kecha tug'ilgan kunlar. Nechiga to'ldilar? 60 ga to'ldi bu safar. Voy, 60 ga to'ldingizmi? Ha. Qarsanglar. Tabriklaymiz. Rahmat. Mashinalar bor ekan-da? Mashinasi bor. Sizda-chi? Manda yo'q, shu nima aytdim sizga. Sizga sariq Moskvich kuyish beramiz, bo'ladimi? Damas berib yuboring, nima bo'lsa. Sizgami? Ha, endi shuncha yildan beri ishlayapsiz. Damas berib yuboring, ketay. Sizga bitta Damas. Provom bor. Bulagacha. Ular trekker o'tib ketadi. Ularga trekker. Sizga bitta Damas. Sizgachi? Sizga zambarini o'qib, pak. Yana nima kerak, dodam? Qarang. Bir qarish til kerakmi, dedi-yu. Ko'rganmisiz? Kim pushadi meni ko'rsin mashinani zo'rlikda? Onam, bu ishtirokchiga beramiz. Boja kelibdilarmi, boja qan? Boja men orqasidan kelishib olmasa-ga. Boja. Boja. Nechta boja? 3ta boja. 3ta? Ha. 3-chisi kelmadi. 3-chisi kelmadi. Nimaga? Mazasi bo'lmay qoldi. Mazasi bo'lmay qoldi. Mazasi bo'lmaydi, Omachovga boja chiqqanidan. Kim mazasi bo'ladi? Ato usili. To'g'rimi? Siz keldingiz. Men keldim. Mashina? Bor. Nechta bir? Sizda? Ha. Bojangizga nima tilingiz? Trekker. Bojam bor. Trekker angrening ovorsu kutib olasizmi? Kutib olaman, xudo xohlasa. Bo'lasizmi yo'q? O'sha kuni yo'q bo'lib qolmaysizmi? Yo'q, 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 bo'laman. Ko'pchilik bojasi men o'zim kutib olaman deydi-da. Bo'lamiz, bo'lamiz. Mazasi bo'lmay qolgan bo'ladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Birdaniga bayasi tushib qolgan bo'ladi. Bo'lamiz, xudo xohlasa. Siz bo'lasiz. Kutib olaman. Sog' bo'ling. Xursand bo'laman. Xursand bo'lib o'tiringlar. Rahmat. Omad tilaymiz. Rahmat.
yaqinlar bilan tanishdik, mana yangam chiroyli niyatlar bildirdilar. Hamma yaqinlarimiz o'tirishibdi. Hammalar omad tilashdi. Biz ham shu niyatlarga qo'shilamiz, kuzatib qo'yamiz. Davom etamiz raislar, 3-chi ishtirokchimizni sahnaga chorlaymiz. Mokinur Ostodova, Qashqadaryo kasbi. Marhamat. Assalomu alaykum. Voy assalomu alaykum. Mana Qashqadaryodan kim keladi desam, Mohinur keldilar. Shunday. Kasbidan. Kasbidan. Kasbingiz nima? Bog'chapa. Voy. Ana, hozir qaranglar. Qanaq keldiz desam aytadilar. Ha? Bolalarga? Ha, sochlarini, pichinilarini, hamma narsasini bog'cha bolajonlarga har kuni. 3 mahal. 3 mahal. 50 tada? Ha. Ha? Qancha ko'p bo'lsa o'shancha berardik. Ana. Duo qilishardi-da. Duo qilishardi. Duo qilishardi. Yo, uni o'zingiz pulingizga sotib olasizmi yo? Ha, o'zim pulimga. O'zingiz pulingizga nechta sotib olasiz? Ko'proq xo'janim keltirib beraylar. Nechta? Blok bilan. Endi sizga yo'lini o'rgataman. Yana ham oson yo'llar. Majlis o'tkazasiz. Ha. Baxtli bolajonlar, ertadan e'tiboran hammangiz stikeri bor Jesko sharbatlardan olib kelasizlar. Stikeri menga, sokchasi sizga. Dib. Stikerni bangladan o'chirasiz. Qarabsizki, yo joyda yana Omatsoyga kelaman. Omad tilaymiz, qarsanglar. Anchadan beri muxlis. Ha, shunday. Qaysi bog'chi? Xususiy. Xususiy bog'chi. Ha. Yaxshi. Keling. Ha. Nechta jo'natdingiz? 100 talaga yaqin. 100 ta. Yaxshi. Xo'p, azizlar, random dasturni ishga tushiramiz. Hafta mobilida 50 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida g'olib aniqlanadi. Bosing. Yaxshi. G'olibimizning telefon raqamlarini e'lon qilaman. 91 kodi bilan 280 65 95 qarsinglar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamay yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Tanidingizmi meni? Yo'q. Tanimadingizmi? Uydamidingiz? Yo'q, ko'chada edim. Ko'chadamidingiz? Sizga mehmonga keluvdim. Botirxonman, omad shuvdan. Nima? Tanisizmi? Ha, omad. O'sha omad shuvdi Botirxon menman. Qayerdasiz? Namangon shahrida. Namangon qayerda? Shahar o'rta, shaharmi? Ha, Namangon shahri. Bo'ldi. Sizga omad kulib boqdi mana bu qarsaklar sizga. O'zingizni tanishtiring. Abdurashid. Telefon raqam kimniki? O'zimniki. Bo'ldi, tabriklaymiz. Xudo xolisa, dushanba kuni ko'rishamiz, xo'p? Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Ana, Vodiydan ishtirokchi aniqlandi. Juda ham xursandmiz. Qarsanglar, tabriklaymiz. Kimlar keldi? Qani, tanishtirasiz? Qaynonam. Xo'jayinim. Keyin qaynonam, akalari tog'amiz. Kinoyimiz. Qaynog'am, opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Botirxon Imomxo'jayev. Charchamay. Mana shu omad shouga qadamlar itganiga shukr qilaman. Yaxshimi keldingiz? Yaxshi. Ana, xizmatingizni qilib, duolaringizni olib kelibdilar. Ha, mana farzandlarini katta qilibdi. Omad shouga yomon kelin kelmaydi. Ha. Qaynona qaynotasining duosini olgan keladi. Ilohim shunday bo'lsin. Ilohim zo'r yutuqlar nasib qilsin. Bundan ham zo'rlari nasib qilsin. Voho! Mana kim olib kelib yaqqa? Mana san'at asarini qaray. Bu kim bu? Mana buni qarang, chizganini. Voy voh, qarsanglar. Baraban zo'r o'xshabdi. Yutuqlar zo'r o'xshabdi. Kastim ham o'xshabdi, lekin ichli odam bilmadim. O'xshaydimi? O'xshaydimi? Kim bu? Siz? Menmi? Agar men shu bo'lsam, unda gapir bolam. Qayerda ko'rding bu? Oyna jahonda ko'rganingmi bu? Shunaqa chiroylimanmi men? Ha. Maraka top bolam, oying o'rgilsin. Muzeyga bu. Necha yoshsiz? 13. Ismingiz kim? Boboxon. Boboxon, qayerda?
Surxondaryo sho'rchi. Mana sho'rchidan sovg'a yoqdimi sizlarga? Boboxon. Baraka top bo'lam. Zuhraxon, Boboxon, boshqa bunaqa bu asnomoy, eng katta bola. Zo'r ishlatayotgan. Maqara, abro to'li o'g'il to'yda zo'r qolildi shu o'tdi. Boboxon, eshitasan meni? Boshqa bunaqa chizma, xo'p. Xo'p, oy o'lgursin. Boboxon. Sabrli xo'p, yaxshi etvor. Muxlislar orasida mana SMS'larni qarang, yig'ishganlarni. Voy bu. Necha kilometr bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shatdagim. Voy, bu stikerdan bayroq yasabsizlar-ku. Ha, Yevropa chempionatida ham unaqa muxlislar yo'q hozir. Qiziqish 5 yildan bo'lyapti. Qayerdansiz? Sirdaryo viloyatining Shirin shahridanman. Ha, Sirdaryo. Kecha bordik-ku mana Sirdaryoga. Ha, Sirdaryo bildingizmi? Guliston. Guliston trekker berdik. Ha, Shirin shahridanman. Chiqmadimi hali? Yo'q. Qachondan beri yig'as? 5 yildan beri o'ynayman. Yangi yildan bag'ir 3 aksiya boshlangandan beri 4200 ta nima jo'natdim. Qani chiqmadinglarmi? Yo'q, chiqib qolarmiz. Omad, omad. Mana ashaddiy muxlislarimiz uchun yana sovg'amiz bor ekan, qarsanglar. LC da mana sizga. Zora shundan chiqib qolsa. Rahmat. Yaxshi niyat. Albatta. Yaxshi niyat. Bugun zalda bitta inson tashrif buyurganlar, Qashqadaryodan, Kasbidan haftasiga boru 5000 ta jo'natadi. Ishonasizlar? Mana Dilmurod dodam, bitta qarsak chalib qo'yinglar. Mana. Tushkepsiz, assalomu alaykum. Har hafta nechta jo'natasiz mana ayting. Endi har hafta kamida bir 7-8 ta jo'nataman. Ha. Endi bir kun xudo omborqa kuni chiqadi-da, chiqmay qolmaydi. Har hafta 700 ta 800 ta, bir oyda qancha? Ha, endi o'zim ham bilmay qolyapman qanchaligini. Bizlardan bittasi. Hali chiqmadingiz. Nasib. Ko'pga bersin, ko'p qatori bizga ham bersin. Bersin. Mayli. Sog' bo'ling. Sovg'a sizga. Qarsanglar bo'lsin. Mana Qashqadaryodan kelgan, Angrendan kelgan, Surxondaryodan kelgan hammalarga rahmat. Boz ne'matlar uchun chiroyli mevalar olib kelibsizlar. Endi bu yog'i omad. Uchala ishtirokchimiz kimga nima tushadi hech kim bilmaydi. Damas naqd. Lekin baribir treker uchun jang bo'ladi. Ko'ramiz. Treker bu hafta biz qaysi manzilga boramiz? Surxondaryoga boramanmi? Angrenda qolamanmi? Yo Qashqadaryoga borib, 1-2 kun turib kelamanmi? Ko'ramiz. Hammaga omad yor bo'lsin. Mana yaqinlaringiz bilan tanishib, chiroyli niyatlar bildirdilar mana oyjoningiz duo qilishyapti. Ilohim zo'r yutuqni nasib qilsin. Kuzatamiz. Omad shou tele o'yini meni yurtim telekanalida 292 ko'rsatuv o'yin ishtirokchilari bilan yaqindan tanishdik. Ularga omad tilaymiz va baraban aylantirib asta-sekinlik bilan yutuqlar ulashishni boshlasak bo'ladi. Undan oldin barabandagi yutuqlar haqida ma'lumot. Diqqatimizni barabanga qaratamiz. Barabanda 37 ta yo'lagimizda hammasida Damas avtomobillari. 2 ta yo'lagimizda Damas plus 5 gram tilla. Va 1 ta yo'lagimizda Tracker avtomobili. Ishtirokchilarimizda 3 tadan imkoniyat bor. Agar Tracker g'olibi baraban orqali aniqlanmasa, unda dastur so'ngida maxsus chempionat, ya'ni bellashuv bo'ladi. Basketbol to'pini savatga tushirish bo'yicha o'zaro bellashishadi va ko'ramiz, bugun kimga omad kulib boqadi. Olqishlaringiz. Aziz muxlislar, siz uyda o'tirib ham trekerni qo'lga kiritishingiz mumkin. Buning uchun har 2 haftada o'tkazadigan aksiyamizda faol ishtirok etishingiz zarur. Demak, aksiya sanalarini e'lon qilaman. 17 iyundan 30 iyungacha 200 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida bitta g'olib aniqlanadi. G'olibimizga Omad Show telefonidan navbatiga Tracker avtomobilini sovg'a qilamiz. Kelasi hafta, demak, aksiya g'olibi aniqlanadi va keyingi dasturimizda Omad Show telefonida bir emas, ikkita Tracker o'z egasini topadi.
Va shu bilan birga biz yangi aksiyamiz haqida ham ma'lumot e'lon qilishimiz zarur. Ya'ni 1-iyuldan 14-iyulgacha yana sizlarga yangi aksiyamiz. Aynan mana shu oraliqda ham siz 200 tadan ko'p esimiz jo'natsangiz, Omad Show Tenoy'ning navbatdagi aksiya ishtirokchisiga aylanasiz. Omad kuni bo'lsa, navbatdagi trekerni qo'lga kiritasiz. Xo'p, hurmatli ishtirokchilar, tayyormisiz? Kayfiyat qanaqa? Birinchi bo'lib Muqaddasxon barabanni siz aylantirasiz. Yaxshilab qattiq aylantiring. Toshkent viloyati Angrendan Saparmat O'rinboyev birinchi imkoniyat. Anchadan beri muxlissiz. Necha yil bo'ldi? 5 yil bo'ldi. 5 yildan beri nechta jo'natardingiz har hafta? 50 tadan oshib jo'natardim. Sharoitga qarab. Sharoitga qarab. Angrenda hamma mahsulotlar bor. Bor. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Aksiyada ham ishtirok etishga harakat qilyapsiz. Qilyapman. Xo'sh. Omad kuni boqmadi? Bugun sizning kuningiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Ko'ramiz, o'rtoqlar trekkerga yaqinlashyapti. Omad! Qarsela bo'lsa qarsela. Voy voy, mana Omad, mana Omad. Keling-da. Bo'lar ekan-ku mana. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Birinchi imkoniyatda dastur boshida barabanni aylantirmasdan trekker. Ya qoyil. Tabriklaymiz. Qarang mana Omad. Sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz qarsela. Ana Zuhraxon. Birinchi imkoniyat to'zdi. LC Chesco'da trekker! Ana, muborak bo'lsin. Hali gapiringchi. Shu tashkilotchi xodimlariga, homiylariga sizga katta-katta rahmat. Barcha yurtimiz oilalariga har bir oilalari quvonch olib kelish har doim bardavom bo'lsin. Telefonqingan barcha yurtdoshlarimizga sahnada o'tirib chiqish hammasiga nasib qilsin. Trekker yetib ketsin. 1483 avtomobil Angren. Tabriklaymiz. Xo'p, endi qarang. Qachon uyda bo'lasiz? Har kuni uyda. Butun qishloqni yig'asiz. Butun Angren, butun hamkasblar, qo'ni-qo'shnilar, odam ko'p bo'lsin. Boraman, mashinani topshiraman, bir kun qolaman, keyin kelsa kelaman. Bo'lmasa qolib ketaman. Bo'ldi. Qarsanglar. Bu LC'dan, Chesco'dan sovg'alar. Bo'ladimi? Bo'ladi. Rahmat. Trekker muborak bo'lsin, qarsanglar. Barabanni aylantiras. Salomat bo'ling, ko'rishamiz. Ha? Kayfiyatingiz tushib ketdi. Yo, kayfiyatimiz yo'q. Yo, kayfiyat ko'taringlar. Bizda yutkazish yo'q. Je bo'lmaganda Damas bo'ladi. Yo, Damas plus 5 gram tilla bo'ladi. Ya? Moshi Nurxon Ostonova, Qashqadaryo kasbi, qarsanglar. Birinchi imkoniyat Jeskodan Damas. Nima qilamiz? Bo'ldi, olamiz. 5 gram tilla ham bor. Pocha! 5 gram tilla. Dilla.
İştirakçılarımızda hali imkaniyat var. Merhamet, aylantırın. Tulyakova Muqaddas, Surxondaryo, Sho'rchi, Qarsili. Xo'sh, ko'ramiz. Demak, birinchi imkoniyatingizga yomon emas. LC'dan demas. Keyin bitta narsa aytaymi? Damas plus 5 gram tilla ikkita yo'li. Bittasiga, bittasiga. Bemalol, uningcha tushish kerak. Nima qilamiz? Davom ettiramiz. Chaqiring. Zuhraxon. Zuhraxon, keling. Aylantiring. Mokshino Rostonova, Qashqadaryo kasbi. Bog'chada nima, bog'cha apamisiz? Nima deydi, tarbiyachi vazifasi? Rahbarmi? Rahbari. Ha, bog'chaning rahbari. Shaxsiy bog'cha. O'zingiznikimi? Xo'sh. Elsidan emas. Gapiring. Yana bitta imkoniyatim bormi? Bor. Sen ham o'ynab ko'ramiz. Ha, mayli. Bizda barabanda o'zgarish bo'ladi o'rtoqlar. Demak, Damas plus 5 gram tilla yo'lagi yana bittaga ko'paymoqda. Aylantiring. Tulyakova Muqaddas, Surxondaryo, Sho'rchi. Bundan 4 ta ko'rsatuv oldin bularni turmush o'rtoqlari omad shouda ishtirok etib, Damas yutib ketganlar. Bugun mana ayollarga nasib qildi. Juda ham xursandmiz. Er-xotin faqat omad shou bilan birga yashashar ekan. To'g'rimi? Juda omadli inson lekin. Ko'ramiz. Damas plus 5 gram tillaga yaqinlashyapti. LC'dan Damas. Yana bitta imkoniyatim bora. Bor. Zuhraxon, keling. Zuhraxon ham tanishadi bular bor-ku. Ko'rsatuv boshqamisi LC'dan Damas yo'lagi. İştirakçılarımızın sonu imkaniyatları barabanını Muqaddas xon aylantıradılar. Aylantırayım, kattım. Geçeyim. Gelin makinu. Bak şimdi ne işte böyle var? Böyle ki. Ne işte? Üste. Üste. Elçide Damas Karsiyeli. Qarsili bo'lsin, tabriklaymiz. Moshin Nurxonga Omad shou telonidan Damas avtomobili muborak bo'lsin. Ana endi Damas bor. Otcham bilan Damas ichini to'ldirib, Jesko unustin naklikalar bilan u Jesko sharbatlar, LC hamma choy mahsulotlarini xarid qilasizlar-da, stikerlarni o'chirib olasizlar-da, er-xotin. Butun kasbiga tarqatasizlar. Bog'cha bormi, maktab bormi, to'y bormi? Gapiring. Meni ko'rib turgan, eng avvalo shu studiyamizga ota-onam, onajonim bilan dadajonim kelisha olmadi ba'zi bir sabablarga ko'ra. Onajonim bilan dadajonimga salom yo'llayman. Barcha hamkasblarimga salom yo'llayman. Kasb ahliga hammasiga salom yo'llayman. Meni tanigan, bilgan hammaga shu salom yo'llayman. Hamma omad shou o'yinini o'ynab, trikker va damaslarni yutib olish hammaga nasib qilaversin. Hammaga omad tilayman. 1484-chi avtomobil Qashqadaryo kasbi. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. LC'dan, Jesko'dan hammasi sizga.
barabanı yaşla baylantırız. Makinur salamet bunu, mübarek olsun. Tekiden şamallı tutursun. Sağ bulun. Kip duruyla taşkın. Diyem rahmet kettikon. Salamet bunu. Mukaddes Hakini. Üçüncü imkanatları. Mukaddes Hakini. Barbar ahmetleri vardı mı bugün takdirde? Sebabı turk hafta oldun. Turmuş ortaları bitti demez turp gittiler. Bugün yani cebime geldi bitti demezsi. Damas plus 5 gram tülle. Hadi. Yürü. Yürü. Karı çıkıyla. Şortçı. Tebrikleyimiz, mübarek olsun karşısıyla. Şükürsüler. Mukaddes Hakini, Omat Show Çeloni'den Damas Plus 5 gram tülle. Zuhrahan Keli. Ana, Damas hem var, 5 gram tülle hem var. Rahmat, rahmat sizlerge. Siz yutuğuz, potçamı giden ençe omatli. Yapırın. Mana shu omad show o'yinini tashkil qilgan avvalambor homiylarga rahmat. Men tanigan barcha shurchilik tanishlariga salom yo'llayman. Mana shu qaynonamga alohida rahmat aytaman. Duolari bilan mana bir emas, bir oyda 2 marta damaz yutdik. Ana. Uyda dadajonimga salom yo'llayman, meni duo qilib turgan. Hamma hamkasblarimga, dugonalar guruhpasiga salom yo'llayman. Mana haqiqat ekan, sizlar ham o'ynangizlar. Damas Tracker yutib ketingizlar. 1485-chi avtomobil Surxondaryo sho'rchi. Va plus 5 gram tilla. Sizga. Yo'qotib qo'ymay. Rahmat. Pochchamga umuman bermay. Rahmat. Bo'ladimi? Yana sovg'alar bor mana Jesco'dan, LC'dan. Rahmat. Xursandmisiz? Xursandmiz. Rahmat sizlarga. Salomat bo'ling. Kelib turinglar. Aizlar Omad Show Çeloni'da ishtirok etishingiz uchun ko'p ish qilishingiz shart emas. Faqat homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni xarid qilib, birinchi aniqlanadigan ishtirokchimiz ikkitadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlanadi. Ikkinchi ishtirokchimiz hafta mobaynida 10tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlanadi. Va uchinchi ishtirokchimiz hafta mobaynida 50tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlanadi. Qiladigan ishingiz faqat SMS jo'natish. Homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni sharoitingizga qarab xarid qilib, bemalol quti qadoq ustidagi stikerni o'chirib 54.00 qisqa raqamiga SMS jo'natasiz. Omadingiz kelsa bo'ldi. Mana shu sahnada albatta didor ko'rishamiz. Siz Omad Show Çeloni'da har ikki haftada bo'lib o'tadigan aksiyamizda ham faol ishtirok etib, trekerda qo'lga kiritishingiz mumkin. Aksiya sanalarini e'lon qilamiz. 17 iyun sanasidan 30 iyun sanasiga qadar 200tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida bitta g'olib aniqlanadi. G'olibimizga navbatiga Tracker avtomobilini topshiramiz. Demak, Omad Show Çeloni'nin keyingi sonida bir emas, ikkita Tracker o'z egasini topadi. Yangi aksiyamiz sanalarini e'lon qilaman. 1-iyuldan 14 iyulgacha 2 haftalik oralıqda 200tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida yana bitta g'olibni aniqlaymiz. G'olibimizga yana Tracker avtomobilini sovg'a qilamiz. Azizlar, bizni tomosha qilganlar, muxlislar, ekran qarshisida tomosha qilayotganlar, e'tibor bilan
muxlislik qilganlarga hammangizga rahmat. Va oldinda avtomobillar topshirish marosimi, Tracker topshirish marosimini o'tkazib yubormang. Omon bo'ling, xayr!